Alaykum, aziz, hurmatli YouTube muxlislari, bizlarni kuzatuvchi obunachilarimiz, yaqin birodarlar. Xudo xohlasa, Chinni bozorini ko'p odam so'rab turibdi. Chinni Bogima Muzaffar amiy do'konidan yana keldik. Shu ko'p odam so'rab turibdi. Adresimiz Hazorasp bozorida, Xorazm viloyati Hazorasp bozorida Chinni bozor desangizlar hamma biladi. Shu yerda yana 836 do'kon. Shu yerda eng arzon narxlarda, shu yerda eng arzon narxlarda sotiladi. Assalomu alaykum, Muzaffar aka. Nechiksiz? Qarab tufayli. Mehnatdan to'xtamaydigan insondan bu. Nechiksiz? Omon yetmisiz? Arzon beradi chaqirib anida. Eng arzon beradigan yer shu yerda yana keldilar, yana girdilar, xudo xohlasa. Ining azizlar, xudo xohlasa. Shu yerda hozir bir yondan narxlarni donishtirib o'tamiz. Bugun 14 fevral 2026 yil haftaning 6 kuni narxlari bir yondan donishtirib chiqamiz hozir qo'limizdan kelgancha. Muzaffar aka telefon nomerlari ana ekranda qo'yib o'tamiz, yana yozib o'tamiz. O'zingiz ham yurib ko'rib donishingiz mumkin bo'ladi. Azizlar, ming marta eshitgandan baribir bir marta kelib o'zingiz bilan ko'rsangizlar, qo'lingiz bilan tutib ko'rsangizlar maqsadga muvofiq bo'ladi. Azizlar, bu yerda ko'p narsalar arzon do'kon bu. Xudo xohlasa, tez kunlarda yana yangi do'konlarni ham ochadilar. Esa shu videomizga birdan like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib o'tishingizni do'stlaringizga tarqatib qo'yinglar. Agar kimadir shu sizga kerak emas, kimadir kerak insonlarga yetib boradi. To'y etjak bo'lib yurganlar bor. Ina kiletlarni ko'rdingizlarmi ina? Xudo xohlasa, azizlar. Hammamiz kutib qolamiz shu do'konimizni. Hozir boshlab bir yondan narxlarni donishtirib chiqamiz. Mana bloger foydasi bormi ekan? Bor ekan, a? Ina, kelishtirib berdilar Muzaffar aka, xudo xohlasa ina. Ina kerak bo'lsa, azizlar, xudo xohlasa ko'rib shu yerda hazillashamiz, hammasi hazil. Bemalol do'konlarimizga kelsangizlar. Hozir narxlar Muzaffar aka bir yondan boshlab beradi, ana yengam savdo etaveradilar. Qarang, bu 12 kilo bogimalar Ha. var. Evvel berdik-ku, bunu 380 qo'ydik hozir. Ha, ha. 420lik. Aha. Bir xil цвет i bormi? Necha berdingiz, necha qo'ydingiz buni? 380 beramiz. 380 dan ketdi, Predmet, ha. 12 predmet deylik. Keyin Bular 550 ming so'm. bular 550 ming so'mlar. Yine Bunun 12 kilosi bor, 750 ming so'm. Bular yozilgandan qaytib beriladi. qaytib beriladi. 750 ming so'mdan yozilgan, lekin kelishtirib tushib üstüne kelsangizlar tushirib beradilar. Посуда lari, komplektlar, bu yerda hamma narsa bor. Nomerlarni qaldiramiz o'zim. 60 predmetlisi 650 ming so'm, 600 dan tushirib beramiz. 600 dan tushirib berasiz. Bunda 62 kilosi bor. Aha, necha berasiz? 62 kilosi 750 ming so'm, 700 etib beramiz. 700 etib beramiz. 62 predmet. Bular Aha. 4 chonekli. Ha? Bular 850 ming so'm. 4 850 ming so'mdanmi? Ha. Aha. Keyin 1 millionlikli bular. Ya bular bir 4 chonekli. Lekin bular bu yerda yozilganidan kelasizlar Muzaffar aka bilan tortishib arzon narxda yana bizlarning shu yerda obunachilarimiz bor ekan, tortishib oldilar arzon narxda. Ha. Eng Yana bir hozir tortishamiz yana desangiz, ha. Shu vaj bahosi qimmat, lekin sifatli vaj. Zo'r narsa. Buni kelib ko'rsalar biladi. Ha. Hozir buni sifati loyini oqligidan boshqacha vaj bu. Necha so'm bu? 1 million 150 ming so'm bu. 1 million 150. Цвет i bor, ko'rsatib. 5 xil цвет i bor, ang. 1 million 150 ming bular. 1 million 150. 150 ming. Aha, 1 million 150. Bunda chuqur bridanlar bor. Aha. Necha beramiz bularni? Bular 1 million 50 etib beramiz. 1 million 50 etib berasiz. Chuqur bridan цвет lari bor. yana. Komplekt necha bo'ladi bularda? 66. 66 deb aytiladi, ang. 66 deb aytiladi. Azizlar, xudo xohlasa, ining. Biza hammasi biza съёмка ga qarab turibdilar, ining, ha. Ina bular bor yana. Ha. Ikki qator gul qo'yilgan 630 ming so'm bo'ladi. 630 danmi? Buni 600 etib beramiz, bularni 580 etib beramiz. 580 dan ming ular. Aha. Keyin bu imom yana hozir 550 ming so'm, 500 etib beramiz. 500 etib beramiz. Aha. Ina bu yerdangiz ham bular ham arzon. Ha. 20 mingdan boshlanadi. Gelib 20 ming so'mdan boshlanaveradi. 50 ming odam bor. 50 ming so'm odam bor, ang. ko'p bo'ladi. Ining. Bu yerda birma-bir hozir donishtirib chiqishi imkoniyati yo'q. Azizlar, shu do'konimizga kelasizlar, xudo xohlasa. Muzaffar aka, shu yerda telefon nomerlari qoldiramiz. Telegram hamma yerda bormi shunda? Bor. Xudo xohlasa, azizlar. Shuni ham ko'rsating. Ha. 850 12 predmet. 850 ming so'm bular. Ha, 12 12 vaj bor, ang. Bu yerda ining assortiment ko'p. Xudo xohlasa, do'konimizga bemalol hammangiz taklif etib qolamiz. Bemalol kelaverasizlar, azizlar. Bu bir подъёмник ku. Ini. Bu ikki подъёмник. Yaxshi. Yana xudo xohlasa bu yerda o'zi arzonmi o'zi haqiqiy bu. Ang? Nedan nedan sizlar o'zi? Bag'at Kirovdan. Bag'at Kirovdan. Yana Bag'at Kirovlar hammangizga assalomu alaykum deb qolamiz. Ha, hammangizga xudo yo'q, eringiz urushmaydilar xudo xohlasa. Bugun ko'rasiz bizlarni xudo xohlasa YouTube'da. Yine. Yine azizlar, xudo xohlasa yine taklif etamiz hammangizni. Shu yerda Muzaffar akamizning telefon nomerlarini qoldiramiz. Ha, Instagram ochmadingiz axir, ang. Endi shu Ochamiz, ang, tez ochib, tez qo'yib beramiz uni ham. Tez yaqin kunlarda. Toza magazinimiz ochilish bo'ladi ag'i. Ochilish marosimi aytamizmi? Xudo xolasa Birden bir asfalt skidka vajlarimiz bor. zo'r vajlar berib Turibmiz hozir. tayyorlab, eng. Ya 10 ming so'mlik vajlarni tayyorlab turibmiz shu. Bo'ldi. Ana kerak o'zi. Ana bu bomba yangilik bo'ldi azizlar. Esa hammangiz kutib qolamiz do'konimizda. Hammangizga sihat salomatchilik. Videomiz shu bilan yakunlaymiz.